Mana viloyat sudi, mana viloyat sudi hal qilmayapti, qonunga nima qilmayapti. Korrupsiya, korrupsiya, sotilyapti sudyalar, raisi qabul qilmayapti. Mana qizim o'lib ketdi, hech kim qaramayapti. Shuncha odam nima qilyapti? Mana xalqqa tashlab ber, haromi. Viloyat sudi sotilgan, shahar sudi, viloyat prokurori sotilgan. Ko'ylakni nima qilsa, shim kiygan yo'q, ular lozim kiyib yuribdi. Xalqqa tashlab bersin. Mana qizim o'lib ketdi, mana qizim. Haromlar yaxshi qonun ko'rsatmagan. Mana pichoq tiqqanlarga 20 yildan beryapti, 17 yildan beryapti. Qanaqa bu hayot? Prezident kelgandan xabari yo'q. Viloyat sudini ham, shahar sudini ham, viloyat prokurorini ham, haqiqat bo'lmayapti. Mana deb qo'ygan bilinadi. Prokuror nimani, prezident oldiga pichoq bilan kallasini ko'tarib boraman. Ko'zali qo'ydim prokurorga ham, boshqalarga ham. Qo'rqadigan joyim yo'q, xohlagan chaqirsin. Jonimdan o'tib ketdi, malatim qo'y, malatim qo'y. Xalqqa bermayapti. O'yga bor, bunga bor deb nima qilishyapti? Nima qilishim kerak? Nima qilishim kerak? Haqiqat yo'q. Korrupsiya qonun, korrupsiya qonun, adolat yo'q Farg'onada. Prezidentimiz o'zi kelib xalqqa bersin. Bo'yish egilmayapti bular. Mana qo'limda xulosa xatlari bor. Mana shahar sudida mana ajrib nima qilyapti, rad qog'ozi. Mana Farg'ona viloyatini nimasi, mana ozod qilgan qog'ozi, mana. Haqiqat yo'q, mana ozod qilgan. Qotillar ko'chada yuribdi. Xo'p, mana qizim o'lib ketdi. O'ldirishim o'ziriga tashlab ketdi. Ertaga mana ochiq deydi. Boshqa qizlarni ham o'ldirishsa nima qiladi? Bular ko'zi ochilmaydi. Bular prokurorni ham, mana shahar sudini ham, mana viloyat sudini ham ko'zi ochilmaydi. Hech qayerga qarashmayapti. Haqiqat yo'q, haqiqat yo'q. Qachongacha man yugurib yuraman? Tamom bo'lib bo'ldim, tamom bo'lib bo'ldim. Hech kim nima qilmayapti. Man necha marta sudni zalida ham ogoh bo'lganman, guvoh bo'lganman. Otalasini qo'liga pichoq urganga 17 yil beryapti. Mana qizimni o'ldirib, mavzuga deb mo'zirga tashlab yubordi. Nima qiladi? Bularda ham xudo bordir, qizi bordir. Umuman nima qilishmayapti. Nima, qayoqqa boray, qayoqqa boray? Mani o'zimga qo'yib beringlar, mana shu kiyimlarim qon bo'lsa. Qon bo'lsa o'ldiring o'shani, o'ldiring. Qachongacha bu yoqqa kelaman? Haromxo'rlarni oldiga qachon kelaman? Qachongacha yuraman? Yuragim infarkt bo'lib bo'ldi bolamda. Bolamdagi kasaldan chiqmayapman. Tamom bo'lib bo'ldi, tamom bo'lib bo'ldi. Prezidentimizdan so'rayapman, mani kelsin. Bular mani kelib, malim bilan birga kelsin. Bu haromxo'rlarni ishidan olib tashlasin. Bu ishidan olib tashlash kerak bularni. Ishidan olib tashlamasa man ko'nglim sovimaydi. O't yoqib ketaman. Benzin olib kelsa, o't yoqib ketaman shu sudlar nimalarni. Viloyat prokurorni ham yoqib tashlayman. Qo'rqadigan joyim yo'q, Allohdan qo'rqaman. Bandasidan qo'rqmayman. Shunday qilaman, qasdim olamanda, maratimga bunday toshni uramanda. Bitta qo'limda pichoq, bitta qo'limda kalla bilan boraman. Ko'ndalik qo'yaman viloyat prokuroriga ham. Sudyalarga ham ko'ndalik qo'yib ketaman. Man tamom bo'lib bo'ldim. Tamom bo'lib bo'ldim. Mana 2 yil uy qamoq bergan. Ko'chada yuribdi, hali professorlarni xabari yo'q ekan. Kecha man telefon qilsam nima qildi? Xabarimiz yo'q dedim. Mana mahallada qog'oz berishdi. Endi mana 2-3 kundan keyin Rossiyaga ketadi. Bu haromiga ham bir 14 yil berish kerak edi. Gruppaga kiradi. Shahar sudi ham aytdi. Uchinchi xotinlar nima qildi? Aytdi, mana shunaqa, mana shunaqa. Uchalamiz qilganmiz shu ishni. Pistoletingiz bo'lsa bering qizlar opaga. O'ldirsin, o'sha yerda o'ldirsin. Xalq oldiga bormaylik. Turmaga borgandan ko'ra o'sha yerda o'lganimiz yaxshi dedi. Va qulog'i kar bo'lib qolganmiz. Shunaqa sotini. Inobatga olishmayapti. Mana ajrib qog'ozlari. O'zlaricha nima qilishyapti. Qog'oz, qog'ozim. Qog'oz gapir, qog'oz gapirmaydi, hayotda qog'oz gapirmaydi. Dilanchiga bunday dollardan qo'yib, mana aka yo opa, mani to'g'irlab beringlar. To'g'irlab beradigan qonun nima bo'lyapti? Hozir hamma shunday qilib qo'ygan. Qachongacha man dumlashib bir mo'sinlarda maklashga terib, qog'ozlar terib, kun ko'rayotgan bo'lsam, 11 bir chaqaloqcha bir oylik bolani 11 yashar qilish osonmi? Qiynalib ketdim. Qachongacha nima qiladi? Man tamom bo'la bo'ldim, tamom bo'la bo'ldim. O'sha viloyat sotiga kelaman, qabuliga kelaman, qabul qilmaydi, hayotda qilmaydi. Falon joyga ketdi, piston joyga ketdi deb nima qiladi? Nima qilishim kerak? Nima qilishim kerak? Bo'lmasam man o'zim qasin olaman. Qasam ichaman, inamimsiz. Allohdan so'rayman, menga kuch-quvvat bergin, shu odam qotilni kallasini olgani Allohim yordam bergin. Ya Alloh, senga ishonaman. Shu xo'rami qotillarni chiqargan zodiyalarni iloyim bolalardan tozsin. Xudoga soldim. Yo'lda ketyapti, mashina tagida qolib ketdim. Allohu akbar. Tamam, bo'ldi.